Obunachilar, sizlar uchun ajoyib, комфортный, dim chiroyli uch xona kvartiramiz ijaraga chiqdi. Lokatsiyamizga kelsak, hurmatli obunachilar, vokzal. Vokzalning yonida keng qurilgan 4 qavatli binomizni 3-qavatida joylashgan, hamma sharoitga ega. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'ringlar. Chiroyli muhitda joylashgan ekan. Esa ichanlari bilan batafsil tushuntirib o'tsak, qo'ldan kelgancha. Ina, obunachilar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, 3-qavat, yangi дом, 3 xona, oshxona bilan mehmonxona qo'shilgan, studiya formatida tuzitilgan, hamma sharoitga ega. Bir ham chetdan обзор etsak, уголок, Wi-Fi, katta hajmli bu yerda televizor, Samsung biletini, konditsioner, 6 odamlik stolimiz, раковина, прихожка, холодильник imiz Samsung firmani, oshxona mebeli, bu yerimizda yana gaz plita, havo tozalovchi, ajoyib. Bundan bu yerda kir mashina, микроволновка, мрамор, чистый, aniq, оригинальный, фирменный jihozlar bilan qo'yilgan, Alfer котёл larimiz bor ekan, faqat ijara, obunachilar, sotilmaydi. Ko'p obunachilar sotaman dedi, yo'q, faqat ijara. Berimizda дубайский variantda tuzitilgan ekan, dim go'zal, Ottacinto kombinatsiyasi tuzitilgan ekan. Berimizda детский xona ekan или kattalar xonasi ekan bu. Shkaf, pardalarimiz ham yaxshisidan qo'yilib o'tirgan, radiatorlarimiz ham sifatlisidan qo'yilgan. Bu yer ham Ottacinto kombinatsiyasi o'tilgan ekan. Televizor zonamiz ham, razvedkalarimiz, keyin mozaikali kafellar, душевой kabina, unitazimiz, раковина miz, endi oynamiz yana зеркало dan yaxshisidan qo'yilgan va kattalar спальня ga yurishlar mumkin. Yana televizor, o'zini balkoni, konditsionerlarimiz, пылесос, hattoki sifatli matraslar qo'yilgan ekan, вагончик lar, shkafimiz bor ekan. Ijara narxini kelsak, 500 dollar. Lokatsiyamiz avtovokzal, yangi дом. Har doimgidek aloqa uchun nomer istaman: 88 601 70 70 99 074 46 41 bilan bog'lan. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.